как дурне. Bunlar ham ancha yaxshi ekan. Ну что ж, друзья, приветствую вас всех. Барчага ассалому алейкум. Сілар Мансур Фит каналда сіз. Бүгінгі видеоымыз жүдайым ажайып болады. Качок против ММА боеціге қаршы. Исламбек деген үкемізі алдыге барып. Яни, мәні функционал кәмі, күрәшімі, ұрышымы тамаша қыласыз. Хазырда біз бек клуб залыге ел оламыз. Достлар, бұл видеоны көріштен алдым. Видеоге лайк басын ва абонан болушын ұтмейін. Чүнкі бізді халы қызықалы видеолар чықады. Енді біз башлады. Хазыр бек клубыге ел оламыз. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, zo'r bo'ladi. Ketdi. Mana do'stlar, Beg zaliga ham yetib keldik. Islombekni oldiga mehmonga keldik. Islombek, o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum do'stlar. Mani otim Islom Olimjonov. Men MMA sport turi bo'yicha 3 yildan beri shug'ullanib kelaman. O'zi asli kurashchiman. Zudodan O'zbekiston chempioni bo'lganman. MMA'ga o'tib, MMA'dan ham O'zbekiston chempioni bo'ldim. Do'stlar, hozir MMA bayitsini sinab ko'ramiz. 8 yil o'tdi kachka qilganimga. Dihalkami, vnosliwisimi ko'ramiz. Bola, oddiy bola emas, qattiq bola ekan. Agani qo'liga ishonmanglar. Betta o'chi. Bolani turishiga ishonmanglar, ammo bitta ko'tarsang yomon bo'ladi. Так что, agani kachkasiga ishonmanglar. Что, ozgina razminka qilib olamizmi? Razminka qilib, sekin bo'yda boshlaymiz-a. Davay, ketdi. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Kachok yutadimi yoki MMA jangchisimi? Kommentga yozamiz. Ozgina razminka qilib olamiz. Ko'ramiz, qani. MMA'ga. Nima bo'lar ekan? Atak qo'llar tartib qo'ygan, ha, bo'lmaysizlar. To'g'ri snaysam. Raskida qo'yaman, raskida. Ammo yana bir mana. Qachon bu brekni chiqdi? Thank you.
Balonga qattiq yomon yotam. Yutqishgan ko'rdingmi? To'g'risini aytsam, o'sha funksional kam shu pasang yotdi. Buni qo'yish. Ola harakat qilamiz. Kim yaxshi ekan, kachka bo'lganiga qaramasdan qo'llari ham ancha yaxshi ekan. Tan berdim yaxshi. 3-chi raund. Olg'a. Voy! Sparring ham tugadi. Islom ukamizga katta rahmat. Zo'r sparring bo'ldi uka. Atushi maza qildim. Funksional ham o'rtacha bo'lsa ham 3 raund chidadi. Rahmat uka. Rahmat aka. Ukamiz krasavchik. Zo'r boyets. Sizga ham rahmat aka. Xursand bo'ldim. Так что bizni tomosha qilishdi. Davom etinglar do'stlar. Xudo xolasa yangi bo'ylar qiziqarli bo'ylar chiqadi. Hammalaringizga omad. Mansur Fit kanaliga obuna bo'linglar. Davom bo'l. Rahmat. Krasavchik. Davom bo'l. Mana do'stlar, funksional kamni ham ko'rdilaringcha harakat qildim. Kardioni ko'proq qilaman, yana ham yaxshiroq video ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizga yordam bergan Bek sport klubiga katta rahmat. Farg'onada joylashgan, kelaverasizlar. Ha, do'stlar, bu hamma narsa tashvishli kontent, yaxshi kontentlar chiqarishga siz uchun harakat qilyapmiz. Bu videoga albatta like bosing, obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Mansurbek bo'ldi. Sizlarga omad. Sport bilan birga bo'ling, ketdik.